أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين. مهربان ورحملي الله نام بلن. Uning qavmidan zodagon odamlar biz sening ochiq zalolatda ekaningni ko'rmoqdamiz deyishdi. Bismillahirrohmanirrohim. Avvalgi darsdan bizga ma'lum bo'ldi, Alloh taolo Nuh alayhissalomni elchi qilib yubordi va u zot qavmlariga aytdilar: "Inni lakum rasulun amin." Albatta, men sizlarga yuborilgan ochiq ogohlantirguvchidirman dedilar. Ana endi bugungi darsda maza ajabahul qavm. Qavm nima deb javob berdi? Lamma qama Nuhun fi qavmihi yaqulu inni lakum rasulun amin mana. Nuh alayhissalom qavmlarining ichida turib aytdilar: "Albatta, men sizlarga yuborilgan ochiq ogohlantirguvchidirman," dedilar. Qama ba'dun nas yaquluna mata sara hada nabiyyan. Insonlarning ayrimi turib aytdilarki, bu qachondan beri payg'ambar bo'lib qolibdi, dedilar. Bil amsi kan rajulan minnan. Kechaginda o'zimizdan bo'lgan bir kishi edi. Wal yawma yaqul ana rasulullah ilaykum. Bugun esa men sizlarga Allohning rasuliman, deyapti. Va qol astiqa nuhin. Nuh alayhissalomning do'stlari aytdi: "Haza kana yal'abu ma'ana fi sigari va yajlisu ma'ana kulla yawmin. Famata ja'atuhu an-nubuwatu alaylan am naharan?" Nuh alayhissalomning do'stlari aytishdiki, bu kichikligida biz bilan o'ynab yurar edi. Biz bilan har kuni o'tirar edi. Famata ja'at hun nubuvvat. Bunga nubuvvat, payg'ambarlik qachon keldi? Kechqurunmi yoki kunduzimi? Deb Nuh alayhissalom ustidan istihzo kulishdi. Va qala al-aghniya wal mutakabbiruna ama wajada Alloh ahadan g'ayrahu. Boylar va mutakabbir insonlar aytdilarki, Alloh taolo undan boshqa biron bir kimsani topmadimi? Dedilar. Ama tannasu kulluhum, nima insonlarning hammasi o'lib ketganmi? Ama vajada fil qavmi illa faqiron, Alloh qavmining ichida kambag'alni topib oldimi? Dedilar. Va qala al-jumhur, johillar aytdilarki, ma haza illa basharun mislukum, bu ham xuddi sizlarga o'xshagan oddiy odam, dedilar. Va qalu, yana aytdilar, law sha'a Alloh la anzala malaikatan ma sami'na bi haza fi aba'ina al-awwalin. Mana yana aytishdiki, bizlar Nuh aytayotgan Alloh yakka yagona degan so'zni avvalgi o'tgan ota bobolarimizdan ma sami'na, eshitmaganmiz, dedilar. Va qala ba'dun nas, ba'zi insonlar aytdilarki, inna nuhan yuridu an yanala riyasata va sharafa bi hadha at-tariqi. Ayrim insonlar aytdilarki, albatta Nuh mana shu bilan, ya'ni o'zini elchi deyaptimi, mana shu bilan an yanala riyasata, boshchilikni erishishni xohlayapti va mana shu yo'l bilan sharafga erishishni istayapti, xohlayapti, dedilar. Bugungi darsimiz shundan iborat ekan. Amsi kechqurun degani. Bugungi darsimiz shundan iborat ekan. Vallohu a'lamu bis-sawab.